bismillahi rohmanir assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bugungi hal yastaviyan deb nomlanadigan darsimizni mavzusi ixlos va riyo birodarlar bu shunday bir mavzuki axloq ham bir chekkada qolib ketadi ota onaga yaxshilik qilish ham bir chekkada qolib ketadi namoz ham bir chekkada qolib ketadi ro'za ham bir chekkada qolib ketadi agar ixlos bo'lmaydigan bo'lsa ikki kishi yonma yon turib namoz o'qiydi bir xil namoz ikki kishi bir xil ramazon ro'zasini tutadi bir xil kıl haj qiladi bir xil qur'on o'qiydi bir xil kıl amallarda qiladi ammo ikkalasini yonma yon turib shu amalni qilayotgan ikkala odam o'rtasida osmon bilan yerchalik farq bor vaholanki ikkalasi bir xil amalni bir vaqtda qiladi farqi nimada ularni biri xolis olloh uchun amal qiladi ikkinchisi riyo uchun odamlarni ko'zi uchun odamlarni maqtov uchun astadu billahbazs namozlarini unutib qo'yadigan kimsalar bo'lgan namozxonlarga halokat bo'lganki ular riyokorlik qiladigan va ro'zg'or buyumlarini ham man qiladigan kimsalardir namoz o'qiydi tursa yalqovlik bilan turadi o'qisa odamlarni ko'zi uchun o'qiydi riyo ixlos bu ikkisi hargiz teng bo'lmaydi birodarlar alloh taolo qur'ondadeb marhamat qildi holbuki ular faqat yagona ollohga u zot uchun dinni xolis qilishga buyurilgan edilar <laughs> din xolis olloh uchun bo'lishligi kerak qilayotgan har qanday savob amalimiz yoki tark qilayotgan har qanday masiyat gunoh amali bo'lsin birini qilishdan birini qilmaslikdan maqsad ollohning roziligi agar allohni roziligini yonboshiga odamlarni xalqni mahallangizni roziligi qo'shiladigan bo'lsa bu amal birodarlar ixlos bo'lmaydi unda mo'min odam qilishi kerak bo'lgan amallarni eng og'iri bu ixlos ixlos muxlis banda xolis ish qiladigan banda qalbi ollohga baylangan bo'ladi riyokor odamlarni qalblari esa odamlarni maqtoviga odamlarni so'ziga bog'langan bo'ladi muxlis bandaga qilgan savobli amali uchun odamlar maqtasa ham maqtamasa ham baribir qilaveradi ammo riyokor odam odamlarni so'ziga odamlarni unga bo'ladigan munosabatiga qarab turadi moqtashsa qiladi moqtashmasa qilmay qolveradi u savob olloh uchun qilinishi kerak edi bandalar uchun emas bandalar uchun qiladigan bo'lsang qilmay qo'yganing ma'qul edi astayadubillahriokorlarn Alloh taolo aytadi va qachon namozga tursalar dangasalik bilan xo'ja ko'rsinga turadilar va Allohni kamdan kam yod oluvilar namozga turadi lekin yalqovlik bilan turadi Allohni eslamaydi bular namozni xolis olloh uchun o'qiydigan kishi bilan namozni odamlarni ko'ziga o'qiydigan kishi bu ikkalasi hari tez teng bo'lmaydi uchta odam bilasizlarmi jahannamga birinchi bo'lib kiradigan odamlar kimlar ular ular mushrik bo'lmaydi ular murtad bo'lmaydi ular kofir bo'lmaydi ular musulmon bo'ladi u uchta amalni qilgan odamlar shunaqa odamlarki bu amalni ancha muncha odam qilolmaydi birinchisi kim edi qori edi qur'onni yodlagan qori jahannamga birinchi bo'lib tashlanadiganlardan ikkinchisi topgan moli dunyosini allohni roziligi yo'lida infoq ehson kishi qilgan kishi bo'larddi ikkinchi bo'lib tashlanadi uchinchisi ollohni yo'lida jihodda qatnashib shu yerda jonini taslim qilgan shahid tashlanardi dunyodagi eng qiyin ishlar ilm o'rganib ilm o'rgatish qiynanib pul topib ollohni yo'lida sarflash va o'zini jonini ollohni yo'lida fido qilishlik nima uchun ular birinchi işte, tashlanadi chunki bularni uchalasini ham niyati Allohning roziligi emas edi boyagi moli dunyosini sarf qilganga aytadi alloh taolo qiyomat kunida odamlar seni xotamtoy saxovat pesha deyishlari uchun qilgan eding niyatingni bilar deb. Alloh biladi niyatini odamlar seni xotamtoy dedi sur buni jahannamga jahannamga uloqtiriladi qorini olib keladi sen odamlar qori deysin deb qur'on o'qiding yodlading qoyil qoldirish uchun o'qiding va bitta ham luq emas ekan va ovozi juda ham zo'r ekan qayoqqa borganda to'rga chiqarish mana shu maqsadda o'qigansan odamlar moqtadi to'rga chiqding qoridaga nom bilan yurding sur jahannamga bunideydi uchinchisi ollohni yo'lidagi jihodda qatnashgan aniq jihod bo'lgan joyda qatnashgan dushmanlar tomonidan qatl qilingan ammo o'lib ketsam shahid bo'lib o'tib ketdi deyishadi meni orqamdan falonchi rahmatli shahid deyishadi deb qilgan alloh taolo uni ham niyatga yetkazdi jangga qatnashding o'ldirilding dushmanlar tomonidan odamlar seni shahid dedi mukofotingni olding sur jahannamga deydi olloh uchun bo'lsa qilish kerak bo'lmasa yig'ishtirish kerak qanaqa amal bo'lishidan qat'iy nazar xuddi shu ishni qilgan yana yani uchta odam bor jannatga kirib ketadi bular Bularam, bittas, bittas gen, bular ham qora bittasi bittasi infoq ihson qilgan bittasi shahid bo'lgan Bularda farqi avvalgi uchtadan farqi ular Allohni deb qilgan har bir ishni qilishidan avval niyatni yangilab olish kerak birodarlar har bir ishni qilishlikdan oldin bugun tarovaga kelyapmizmi niyatni yangilab olaveraylik chiqib ketayotganda nima deb chiqib ketyapsiz bilmaysiz-da. to'xtab parvardigor seni roziliging uchun o'zing rozi bo'lishing uchun chiqib ketyapman deyglar ha albatta birodarlar ixlos musulmon odami ustidagi eng qiyin amal hisoblanadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu ixlos ustida siz bilan bizdan xavotir qilganlar aytganlar men sizlarni ustinglarda qo'rqadigan eng xatarli narsa kichkina shirk dedilar sahobalar kichkina shirk nima yo rasululloh de işte. deyishdi rasululloh aytdilar riyo dedilar riyo xo'ja ko'rsinish qilishlik kichkina shirk deyiladi shirk o'zi nima edi butga sig'inish toshga sig'inish ollohdan boshqaga sig'inishlik mana shu narsa shirk edi ammo bir odam bir odam xolis holis faqat ibodatga allohga ibodat qiladi faqat olloh uchun qildim deydi lekin niyatidan ketib qoladi olloh niyatlarimizni o'zi isloh qilsin salaf soliinlar aytishar edi niyatni tuzatishlik eng qiyin amal niyatni tuzatishlik eng qiyin amal sufo savri aytadi niyatimni tuzatishlik bilan 40 yil ovora bo'ldim 40 yil niyatimni tuzatishlik bilan ovora bo'ldim chunki agar niyat xolis bo'lmasa Alloh taolo amalni qabul qilmaydi Alalillahi dinul xolis ogoh bo'lingiz kim? xolis din yolg'iz Allohnikidir. Alloh taolo hadis qudusiyda shunday marhamat qiladi Ana ke, yani shirk. Mana fihi, gayri, wa shirken, men dedi alloh taolo shirk keltiruvchilarni shirkidan behojatman kim bir amalni qilib mana shu amalda menga biror kimsani sherik qilsa ya'ni men uchun qilmasdan yana boshqalarni ham xursandchiligini boshqalarni ham roziligini qo'shib qo'ysa uni ishidan ham uni o'zidan ham men behojatman dedi alloh taolo innamal innamal amallar faqat niyatga bog'liq bo'ladi to'g'ri bo'lishi niyatga bog'liq qabul bo'lishi niyatga bog'liq bir odam odamlar uni moqtasa ham qilaveradi savobli ishni moqtamasa ham bir odam xolis olloh uchun qildi odamlardan berkitdi odamlar bilib qolib maqtadi ixlosga putur yetadimi yo'qmi tushunarlia odamlar siz xohlamasangiz ham moqtashyapti bu amal nima bo'ladi nima bo'lari masalan qur'on o'qib berguvdiz moqtasin demasdan o'qivdingiz odamlar rahmatii zo'r o'qiy egansiz dedi yoki qandaydir ir ishingizni zo'r qilguvdingiz ha moqtashdi ana shu amalni qilishda ishni boshida allohni roziligi deb qilganmidingiz faqat undan keyin moqtashadimi moqtashmaydimi buni ahamiyati yo'q boshida Alloh uchun bo'lgan bo'lsa bo'ldi u uyog'i bilan ishingiz yo'q Tushunali bo'ldimi Xo'p. Ha. amallarni xolis qilgan banda bilan riyo uchun qilgan banda hargiz bir biri bir bilan barobar bo'lmaydi riyokor banda xolis banda zohirdan bu ikkisi bir biriga o'xshab ko'rinaveradi muxlis banda bir amalni qilmasa ham qilaman deb niyat qilib qo'yganligi uchun qilgandagi ajrni olaveradi riyokor odam bir amalni qiladi lekin ajr olmaydi yana qaytarib aytaman xolis niyat qilgan odam xolis muxlis bo'lgan banda bir ishni qilolmasa ham shuni qilaman deb niyat qilgani uchun qilgandagi ajrni olaveradi ammo riyokor banda amalni qilib turib ajrga ega bo'lmaydi riyo nimaga o'xshaydi ketidan yomg'ir yog'magan mama ko'katlarni o'stirmaydi mama bo'ldi orqasidan yomg'ir yog'madi bu mama ko'katlarga foydasi yo'q bo'lganidek ixlosi bo'lmagan amalni ham kishiga foydasi tegmaydi agar amalsiz ilmda foyda bo'lganida alloh taolo ahli kitoblarni yomonlamagan bo'lar edi agar ixlossiz amalda foyda bo'lganida alloh taolo munofiflarni yomonlamagan bo'lardi ahli kitoblarda ilm bo'lgan amal bo'lmagan amalsiz ilm foydasi yo'q amal bor ixlos bo'lmasa bunda ham foyda yo'q payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'azotlarini birdan qaytib madinaga kirib kelar ekanlar o'zlari bilan birga chiqqan sahobalarga qarab aytdilarki albatta madinada ki, shunday kishilar bor sizlar qancha yo'l yurgan bo'lsanglar qancha vodiy bosgan bo'lsanglar sizlarga qancha ajr berilgan bo'lsa ularga ham xuddi shuncha ajr berildi vaholanki ular madinada shunda ana shu g'azotga billa chiqqan sahobalar rasululoh kim ular biz shuncha qiylanib yurib mehnat qilib topgan savobimizni madinada turib olib qo'yishdi ular kimlar de ular deganida uzr ularni madinada ushlab qolgan kishilar chiqishlik niyati bor edi ammo rasululloh bilan birga chiqishlikka imkoniyati yo'q edi yo'lga kerakli tadorigi yo'q edi minodigan ulovi yo'q edi sarflaydigan mablag'i yo'q edi lekin chiqaman deb keldi rasululloh bir narsa topib berolmadilar qolib ketishdi lekin niyati sodiq bo'lganligi uchun shu amalni qilganlar bilan teng ajrni olish riyo ixlosni aksi riyokor amalni qiladi bu amalini alloh Allah taolo qiyomat kunida yuziga uradiduoyimiz bora bu qilgan amalimizni qabul qil bu qilgan kıyama amalimizni qiyomatda yuzimizga urmagin kim uchun qilgansan odamlar uchunmi yuzimizga uradi Alloh saqlasin shuning uchun har ishni qilayotganda niyatni yangilab olishlik kerak To'xta, boyaga aytotganimizdek рuchнoyni tortib o'zimizga kelib turib Parvardigor, sen uchun qilyapman xolis o'zing uchun qilyapman deb niyatni yangilab qo'yaylik chunki bar baribir qilyapmiz-da o'shuni qiyomat kunida alloh taolo aytadi riyokorlarga dunyoda <imdil> kimi deb riyo qilib amal qilgan edinglar o'shalarni oldiga boringlarchi ajr savob bormikan sizlarga ixlos bilan amal qilgan banda riyokor banda ikkalasi teng bo'lmaydi bir quruvchi bitta katta qurilish kompaniyasida uzoq yillar ishladi uzoq yillar ishladi qaridi charchab qoldi endi pensiyaga chiqaman deb ana shu kompaniyani raisiga borib turib murojaat qildim men ishdan işte bo'shamoqchiman qaradim endi menga javob beringlar haligi kompaniyani raisi aytdi bo'pti javob beramiz faqat bitta shartimiz bor mana shu bizni kompaniyadan chiqib ketishingizdan avval oxirgi bitta zakazni bajarib bering mana manau proyekt mana bu material mana uyni qurib bering keyin siz bo'shaysiz dedi haligi odam tezroq ishdan işte bo'shashligi uchun material o'shuncha proyekt bor nari beri qilib eplab uyni qilib qo'ydi funamentni qing'ir qiyish qilib sementni aralashtirib aralashtirmay choloq qilib fundamentni qo'ydi devorni qing'ir qiysh qilib urdi otdelkаni qo'ldan o'tgiccha egasidan yetkashadigan qabilla qildi nari beri uyni epladida tezroq yu, bo'shasan bir yilda bitadigan uchni uch üç oyda bitgizdidi olib kelib kalitni qo'liga topshirdi xo'jayin oldi rahmat dedi mana shuncha yil xizmat qildingiz mana oxirgi zakazni ham bajardingiz mana endi bizni kompaniyamizda ishlaganligingiz uchun sizga mukofot tariqasida mana shu uyigizni o'zizga sovg'a deb turib kalitni de berdi koruyun. ya'ni sizni izzat ikrom qilmoqchi edik mana shu oxirgi qurgan uyigizni sizga mukofot qilib bermoqchi edik mana kalit sizga dedida uyni o'ziga berdi nimaga chiroyli qilib qilmogdim nimaga puxta qilib qilmogdim material edi-yu, vaqt edi-yu. nimaga o'zim uchun qilgan ishni mana shunday chora qildim dedi pushaymonlar edi Birodalar, o'qiyotgan namozimiz o'zimiz uchun tutayotgan ro'zamiz o'zimiz uchun hatmida turganimiz o'zimiz uchun hayriy ehson qilayotganimiz o'zimiz uchun zakotimiz hajimiz o'zimiz uchun ixlos bilan qilaylik ertaga qiyomatga borganda ana shu amallarimiz qo'limizga tutkizib qo'yiladi mana o'zingni qilgan amaling muxlis bandani xolis bandani alloh taolo o'zi saqlaydi shaytonni makillaridan omonda saqlaydi qarang shayton odam bolasini vasvasa qiladi masiyatlarni chiroyli qilib ko'rsatadi toat ibodatlarni og'ir qilib ko'rsatadi chunki Alloh taologa ahd bergan endi odamlardan o'zini ulushini olyapti shayton vasvasa qildiryapti vasvasa qilyapti gunohlari yetalyapti haqqini olyapti endi musulmonlarni ayrimlaridan ham shayton o'zini ulushini albatta oladi namoz o'qitmaydi ramazon kelganda ro'za tutturmaydi issiq deydi kasalsan deydi xullas haqqini oladi otamiz <laughs> odam alayhissalomni alloh taolo jannatdan chiqardi shaytonni la'natladi shaytonga qiyomatgacha yashashlikka muhlat bergandan keyin shayton aytdi endi sening qudratinga qasamki albatta ularning hammasini yo'ldan ozdiraman, odam bolalarini magar ularning orasidagi muxlis bandalaringina haq yo'lidan ozmasdan qolurlar qarang shayton musulmonni fahshga buyuradi toatdan qaytaradi Shayton itoat qilmaydi savobli amalda qilma deydi musulmon itoat qilmaydi savobni qilaveradi gunohni qil deydi musulmon itoat qilmaydi savobni ham qiladi endi qarang musulmon shaytonga osiy bo'ldi itoat qilmadi shaytonga savobni qildi gunohni tark qildi shayton ulushini ololmadoolma yo'q hali umidini uzmaydi u amalni qilib bo'lganingizdan keyin gap yo'q qoyil shuncha vasvasa qilsam ham egilmadinga shuncha pulni ehson qilib turib bitta odamga indamadinga qaraa bir kechani namoz bilan o'tkazib yubordinga qoyil e ey shuncha oldingda fitnalar tursa ham bittasiga parvo qilmading a amalni qilib bo'lganingizdan keyin o'zingizga o'zingiz baho bergizib turib ulushini olib qo'yadi o'shaning uchun biz biror bir savob amal sodir bo'lsa aytaylikki olloh muvaffaq qildi alhamdulillah olloh tavfiq berdi chunki o'zizga qolganda qila olaimidingiz bizdan nima amal sodir bo'lsa ollohdan nimaki savobli ish qilsak nimaiki to'g'ri ish qilgan bo'lsak ollohdan nima xato kamchilik bo'lgan bo'lsa o'zimizdan muxlis banda uchun oshkorami maxfiymi farqi yo'q odamlar ko'radimi kör ko'rmaydimi farqi yo'q qilaveradi ammo riyokor odam odamlar ko'rmasa odamlar moqtamasa odamlar gapirmasa hargiz amal qilmaydi shuning uchun birodarlar nafl amallarni eng yaxshisi qaysi bilasizmi uzdaqiladiganiniz chunki uni hech kim ko'rmaydi imom ahmad u kishini ummat ichida qanchalar qadri baland bo'lishiga qaramay şey martabasi u bo'lishiga qaramasdan şey aytar edi qaniydi men makkani hech kim ko'rmaydigan shaharlarda yashasam biroq meni tanimasa ixlos sababli odamlar u kishini tanishini istamas hozirgi yoshlarni oldiga qo'yadigan maqsadlardan bittasi pul bittasi mashhurlik популярный bo'lish to'g'rimi nimaga suratga oladi mana qildi? nimaga haliaqa социальный сетьlarga qo'yadi layk like qo'yinglar deydi shu odamlar unga diqqat e'tibor qilishini xohlayaptida odamlar uni moqtashi kerakda vo suratingni ko'rdik internetda zo'r chiqibdi bu insonlar qarang qiyomatgacha keladigan ummatga xizmat qilib qo'ygan odamlar shunday kitoblar yozib shunday ishlarni qilib qo'yib turib biror edi meni deyishyapti de tushunchalarimizni qarang qanchalar buzilib ketganini Imom shofiy to'rtta mazhab boshini bittasi Imom shofiy aytar ekan qaniydi men o'rgatgan ilmni odamlar o'rgansa-yu, menga nisbat qilishmasa keyin muxlis banda qilgan savobli amalini yashiradi xuddi aybini yashirgandek muxlisbanda qilgan savob amalini yashiradi xuddi aybini yashirgandaqa bizda ham shunaqami hozir birodar yashiring qilgan amalingizni yashiring xuddi aybingizni yashirganda agar muxlis bo'ladigan bo'lsangiz moqtaa to'xtang birodar qo'ying yig'ishtiring maddohti yuzga tuproq chachiladigan rasululloh sallallohu alayhi vassallam bizda yo'qmi shu narsa kecha deydi bita qo'y so'yibmahallada yetim bolalarga qo'yibd shunday tarqatib chiqdik deydi so'rayaptim sendan hammaling nima qilasan habada qili indamay yashirib qo'yaver yashirib qo'yganingdan keyin ham odamlar gapirsa unda mayli alloh taoloni hadiyasi bo'ladi u senga imom molik to'rtta mazhabning boshqilaridan bittasi imom molik o'zini al muatto degan kitobi bor endi xuddi shu imom molikni shu o'xshagan kitobini boshqa olimlar ham yozgan imom moldiyni muattosidan ko'ra kattaroq kitoblarni yozgan lekin ularni hammasi qolgani yo'q nimaga imom moliyni muattosi qoldi birodarlar qaysi ishda işte, boshlanishida ixlos bo'lsa shu amalda samarasi ko'rinadi tamomiga yetadi ayrim kishilarni qilgan amallari yozgan kitoblari qoladi ayrimlarniki qolmaydi nimaga bog'liq ekan bu ixlosga bog'liq ekan shuning uchun har birimiz o'zimizni qilayotgan amalarimizni tekshirib turishimiz kerak ixlos bo'lishligi kerak ixlossiz amalda foyda yo'qamallarni to'g'ri bo'lishi qabul bo'lishi faqat niyatga bog'liq darsimizni nihoyasi olloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga buyurdi dini. ayting ey muhammad men yolg'iz ollohga u zot uchun dinimni xolis qilgan holimda ibodat qilurman nima qilsak Alloh uchun qilaylik iyakana abudu va iyaka Maf'ulun bihi fe'ldan avval kelyapti sengagina ibodat qilamiz sendangina yordam so'raymiz agar bir bandani amallari ko'p bo'lsa katta bo'lsa hammani ko'ziga tashlanayotgan bo'lsa bo'lsayu agar ixlosi bo'lmasa bu amal insonni halokatga olib boradi o'zini halokatga olib boradi oila ahlini Astagfirullah. albatta ziyonkorlar qiyomat kuni o'zlariga ham ahli oilalarga ham ziyon qilguvchi kimsalardir ixlos yo'qmi sizda oilangizda ixlosi yo'qmi siz ham zarardasiz oilangiz ham zararda ogoh bo'lingizkim ana shugina ochiq ziyonkorlikdir muxlis banda riyokor banda bu kishsi hargiz teng bo'lmaydi اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله